Joriy yilning 13-iyun kuni yarim tunda Toshkent shahar Chilonzor tumani Bunyodkor shoh ko'chasi ko'prigi ustida 1997-yilda tug'ilgan haydovchi Malibu rusumli avtomobilni katta tezlikda boshqarib ketayotib, o'zi bilan bir yo'nalishda harakatlanib ketayotgan Lacetti va Lada rusumli avtomobillar bilan to'qnashib, yo'l o'rtasidagi temir ustunga borib urilib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Malibu avtomobili haydovchisi olgan tan jarohatlari natijasida voqea joyida vafot etgan. Tekshiruvlarga ko'ra, Malibu avtomobili haydovchisi 1 yil davomida 6 marotaba tezlik me'yorlariga amal qilmaganligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi.